Hamyonbop lekin sifatli mini traktor qidirayotgan akalarimiz uchun Zubur 11-15 mini traktorimiz o'rim ishlari uchun tayyor holatda. Ko'pchilik ishonmagan akalarimiz uchun videoni boshidan oxirigacha traktorni o'rim jarayonini qo'ydik, ya'ni beda o'rish jarayonini qo'ydik. Traktor oldida turgan 120 li jatkani ham eng oxirgi modeli universal 2 parrakli vertikal pichoqli hamda traktorga ulash uchun tayyor ramalari bilan birga turibdi. Beda o'rim jarayonini ko'rib turganingizdek bedani ham bemalol o'radi, o'rgan narsasini bir tarafga chiroyli qilib taxlab ham ketadi. Traktor o'ziga keladigan bo'lsak, traktorimiz 22 ot kuchiga ega, bir porshali mini traktor yoqilg'isi dizel radiatorli, antifriz suv yordamida o'zini o'zi sovutadi, qizib ketmaydi. Bu degani tinmasdan kun bo'yi ishlatsangiz bo'laveradi. Balon razmerlarini oldini ham orqasini ham zavodga kengaytirib toraytirsangiz bo'ladi agarga moslab turib. Traktor o'zini komplektida 120 lik tuproq maydalaydigan freza hamda 2 korpusli pullik, ya'ni ikkita narsa qo'shib beriladi. Jatkani narxi alohida hisoblanadi. Manzillarimiz Toshkentda, Erkinpostda, Samarqandda, Qarshi Kurugda, Namanganda, Chustda hamda Buxoro Karvon bozorida. Batafsil ma'lumot hamda narxini bilmoqchi bo'lsanglar, pastda nomer qoldiramiz, telefon qiling, xudo xolasa batafsil ma'lumot beramiz.